Xo'sh, bolalar, bu yog'i bayram. Shefimizga sovg'a olishimiz kerak. Pul yo'q. Bu kundan qarz olamiz. Oylik ham tushgani yo'q hali. Puldan muammo yo'q. Tayyor plaskar topib oldim. Paroli ham bor ekan. Unda ketdik bozorga. Ketdik. Puldan muammo yo'q. Malibu olsammikan yo BYD olsammikan? Voy. Yo, keldilaringmi? Hamma sovg'alarni oldilaring. To'g'rimi? Qani? Asosiy sovg'ani oldingizmi? Oldim. Qarab turaman. Yur, unda tabriklaymiz shefni. Ketdik. Ketdik. Voy voy. Ustoz, sizga sovg'a oldik. Bayramingiz muborak bo'lsin, ustoz. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Bola, kelinglar. Ustoz, asosiy sovg'a Nexia 3 legenda sizga sovg'a. Tuppala, ketlaringga bir tepsa bir tin tushmaydi. Pulni qayerdan oldilaring? Shef, biza plastik topib oldik. Shef, xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Izdachisiga iPhone ham olib keldik sizga.